Skrining bilan Doppler farqi. Skrining qachon qilinadi va Doppler qachon qilinadi? Va birinchi skrining tekshiruvi 11 haftadan srokda biza bolani harakatlarini kuzatishimiz mumkin. Aytib bermoqchi bo'lgan mavzuyim bugunda skrining bilan Doppler farqi. Juda ko'pchilik bu narsani hozirgi kunda so'rayapsizlar, ya'ni ko'pchilik biladi, ko'pchilik yangi qo'shilganlar bor, o'shalar uchun tushuntirib bermoqchiman. Skrining qachon qilinadi va Doppler qachon qilinadi va ularning farqlari qanaqa? Demak, skriningga keladigan bo'lsak, skrining tekshiruvi bu saralash degan ma'noni bildiradi. Ya'ni homiladorlarni yoppasiga tekshirish va ularning ichidan nuqsonlilarni ajratib olishimizga skrining deb aytiladi. Endi skrining muddatlari haqida sizlarga aytib beraman. Skrining qachon qilinadi? Birinchi skrining tekshiruvi 11 haftadan 13 hafta 6 kunlik oralig'ida qilinadi. Va bu srokda biza nimalarga e'tibor beramiz? Bolani burun suyakchasi va yoqasi, ya'ni TVP deydi, Talshina-Воротниковый zonani ko'rishimiz kerak bo'ladi. Bo'yin sohasini qalinligi odatda kitobda yozilgandek 3 mm dan qalin bo'lmasligi kerak bo'ladi odatda. Ya'ni agar 3 mm dan qalin bo'lsa, genetik nuqsonlarga shubha paydo bo'ladi. Yana ham o'zini har bitta srokda ko'rsatkichlari bor. Buni vrachlar biladi va shunga qarab turib siz haqingizda bolangiz haqida informatsiya beradi. Va burun suyakchasini albatta ko'rish kerak bo'ladi bu birinchi skriningda. Ya'ni undan tashqari двойной test topshirish kerak bo'ladi. Buni har bir homilador topshirishi shart. Двойной testga PAP, HG kiradi. Buni albatta topshirsangiz siz bolangizda uchrashi mumkin bo'lgan nuqsonlarni ko'rsatib beradi. Ya'ni signal beradi. 100%lik tekshiruv emas, signal beradi. Qanchalik darajada xavf yuqoriligini. Ikkinchi skrining tekshiruvi bizada bo'ladi 18 hafta bilan 22 hafta oralig'ida. 18 hafta bilan 22 hafta oralig'ida biz skrining tekshiruvidan o'tamiz. Bunda traynoy test topshiramiz. AFP, HG, estradiol topshiriladi va buni ko'rsatkichlariga qarab boladagi nuqsonlar bor yoki yo'qligiga signallar kuzatiladi. Va bu skriningda nimalarga e'tibor beramiz? Ya'ni bolani yuragini ko'ramiz, ekokardiografiya sertsa ploda va головной mozg. Biz bolani boshini ko'rgan vaqtimizda neyrosonografiyasida e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsalar bolani majichogi, ya'ni miyachasi shakllanganligi, Selviyev barazda aqlga javob beradigan qism, eng asosiysi полос прозрачный перегородка, shaffof tana, qadoqsimon tana, mozolistый telo deyiladi. Bular vrach tomonidan to'liq tekshiruvdan o'tiladi va bolani sog'lig'i haqida juda ko'p informatsiya 22 haftagacha bo'lgan vaqtda beriladi. Undan katta srokda skrining qilishdi yurak ko'rish va bosh ko'rishni qiyinlashtiradi, chunki bolada suyaklanish kuchayadi, ya'ni soya beradi, tem beradi, bu ko'rishni qiyinlashishiga olib keladi. Yana bu srokda biz bolani harakatlarini kuzatishimiz mumkin bo'ladi, qo'l, oyoq harakatlari kuzatiladi. Va uchinchi skriningimiz 28-32 haftada bo'ladi. Bunda skrining bilan birgalikda Doppler tekshiruvi qilinadi. Endi shu yerda aytib ketaman, Doppler tekshiruvi nima? Doppler tekshiruvi bolani qon tomirlarida qonni harakatlanishini tekshirish, ya'ni bolaga borayotgan qonni tekshirish, kislorodni tekshirish hisoblanadi. Sizlarning tillaringda tushuntirib beradigan bo'lsam. Ya'ni bolada havo yetishmovchiligi bor yoki yo'qligi ko'riladi va onadagi qon aylanishi ko'riladi. Onaning matочный arteriyalari deymiz, bachadondagi qon tomirlar ko'riladi hamda bolani bosh miyasidagi qon tomirlar ko'rinadi. Средний мозговой arteriya, o'rta miya arteriyasi ko'riladi va biz bunda baholaymiz bolada anemiya bor yoki yo'qligi, havo yetishmovchiligini qanaqa og'ir darajasi bor yoki yo'qligi, shunga qarab turib hatto tug'ruqqa ruxsat berish varishlarigacha aytib bersak bo'ladi. Ya'ni rezus konfliktlar haqida ham mana shu dopplerografiyada informatsiya olish mumkin bo'ladi va bolani kindigidagi qon tomirlarida pupochniy arteriya deymiz, kindik arteriyalari tekshiriladi. Kindik arteriyasida ham biz ko'ramiz, bolaga borayotgan qon oqimi qanaqaligi haqida informatsiyaga ega bo'lamiz. Va venozniy protok deymiz, vena qon tomirlaridagi boladagi qon oqimlari ko'riladi va bular juda katta informatsiya beradi. Xullas, skrining bilan Doppler farqi: skriningda bola strukturalar, qo'l, oyoq, yuz, ko'z tuzilishi va nuqsonlar aniqlansa, dopplerografiya tekshiruvida boladagi va onadagi qon borishi, qon oqimi aniqlanadi va ona va bolani do'stona
do'stona munosabati haqida aytib berish mumkin bo'ladi. Shunday ekan, Doppler bilan skriningning farqi mana shulardan iborat bo'ladi. Doppler tekshiruvi uchun eng erta muddat 24 haftadan boshlanadi, skrining tekshiruvi uchun 11 haftadan. 11 haftadan boshlab biz dopplerografiya tekshiruvi o'tkazishimiz mumkin, faqat ayolning bachadon arteriyalarida o'tkazib, bunda qon bosimi bor yoki yo'qligi haqida, risk preeklamsiya haqida informatsiya berishimiz mumkin. Bu juda keng mavzu hisoblanadi. Agar sizga qiziq bo'lsa, bizani kuzatib boring, sahifamga obuna bo'ling. Sizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni bemalol tasdiqlangan tibbiyotdagi ma'lumotlarni, ishonchli ma'lumotlarni topishingiz mumkin bo'ladi. Hoziroq tugmachani bosing va bizga a'zo bo'ling.